От души набор massaga hozir. Mana bunaqa завтрак. Shakshuka. Да, Лепешка грузинский restorandaman. Набор massa ketyapti hozir. Man hozir 70, qo'y, 70, 65 ga tushib qolman. Lekin oyni такой oyni shu bahorda oxirigacha 80 ga chiqish niyati bor. Bilmayman, qanaqa, реальный mi, реальный emasmi, ko'ramiz. Жесткий набор massadan hozir. Hozir kreatin kelibdi Ozonga. Uni ham borib olamiz. Так что kim набор massada bo'lsa, layk bosib qo'yasizlar, azizlar, birgalikda. Birgalikda bu yo'lda o'tish kerak. Qo'lga kirish bo'lib qolgan. По-другому никак. Поехали.